Qarshi xalqaro aeroporti faoliyati cheklandi. Qarshi xalqaro aeroportida reyslarni qabul qilish va jo'natish cheklandi. Bu haqda Novosti Tashkentskaya Neba xabar berdi. Qayd etilishicha, Toshkent Qarshi yo'nalishi bo'yicha soat 8:00 da uchishi kerak bo'lgan HY77 reysi Toshkentdan ucha olmagan. Bunga noqulay ob-havo sharoiti sabab bo'lgan. Harorat 3 daraja sovuqligi qayd etilgan.